Hey my lovely friends on the internet, siz English Club Boost kanaldasiz. Sizlar bilan Shahrux AK. Bugun IELTS imtihoniga tayyorlanish uchun men tavsiya qiladigan ikkita kitob haqida suhbatlashamiz. Bu kitoblardan birinchisi IELTS ga yangi tayyorlanishni boshlaganlar uchun bo'ladi. Ya'ni grammatikani endi tugatib, IELTS ga tayyorlanishni boshlaganlar uchun. Va ikkinchisi esa IELTS ga allaqachon tayyorlanayotganlar uchun. Bu ikkita kitob darajasida farq qiladi. Xo'p, men bu kitoblarni shunchaki qayerdandir olib sizlarga tavsiya etmayapman, balki men o'zim shaxsan IELTS ga tayyorlangan vaqtimda mana shu kitoblardan foydalanganman. Va bu kitoblar menga juda ham katta yordam bergan. Xo'p, yana bir muhim narsa, men bu kitoblarni siz IELTS ga tayyorlanishingiz uchun yagona ishlatishingiz kerak bo'lgan kitoblar yoki bu ikkita kitob eng yaxshi, eng zo'r kitob, boshqa kitoblar yomon deb aytmayapman. Mana shuni yodingizda tutishingizni so'ragan bo'lardim. Birinchisi Barron's IELTS. Men bu kitobni o'sha IELTS ga endi tayyorlanishni boshlaganlar uchun, ya'ni IELTS olamiga endi kirib kelganlar uchun tavsiya qilgan bo'lardim. Ya'ni agar siz ingliz tili grammatikasini tugatdingiz va o'zingizda IELTS imtihoniga tayyorlanish uchun ishonch his qildingiz, mana shunda sizga Barron's IELTS kitobidan boshlashingizni tavsiya etgan bo'lardim. Chunki bu kitob nisbatan darajasi osonroq va sizni mana shu IELTS olamiga kirib kelishingizni anchagina osonlashtiradi. Undan tashqari bu kitobda har bitta sectionni, ya'ni speaking, listening, reading, writing bo'lsa, mana shu 4 ta sectionni qanday qilib yaxshi bajarish borasida har xil metodlar, har xil tiplarni aytib o'tadi, tushuntirib ketadi. Siz nima qilsangiz, mana shu sectionlardan yaxshi ball ola olasiz. Shular haqida ham detalni chuqur gapirib, har xil sizga g'oyalarni berib o'rgatib ketadi. Menimcha o'sha boshlang'ich IELTS o'rganuvchilari uchun bu kitob juda ham mos, ya'ni o'sha boshda kirib kelgan paytingizda yechganingizda natijalaringiz ham anchagina yaxshi chiqadi. Bu sizga yanada motivatsiya beradi va sekin-sekin boshqa qiyinroq kitoblarga ham sizni o'tishga undaydi. Xo'p, ikkinchi kitob Cambridge IELTS. Bu kitobni men o'sha IELTS ga allaqachon tayyorlanayotganlar uchun yoki siz o'sha Barron's IELTS ni testlarni yechib ko'rdingiz va sizda o'zingizda anchagina ishonch hosil bo'ldi qiyinrog'ini ham bajarib ko'rishga. Mana shu paytda sizga Cambridge IELTS ni tavsiya etgan bo'lardim. Bu kitob darajasi o'sha official test bilan, ya'ni o'sha haqiqiy IELTS imtihonida tushadigan savollar bilan darajasi bir xil. Siz mana shu Cambridge IELTS kitobidagi savollarda olgan natijangiz, mana shu kitobda olgan natijalaringizni deyarli kirib IELTS testida ham bir xil olib chiqsangiz bo'ladi. Ba'zida bundan ham yuqori oladiganlar bor. Xo'p, bundan tashqari agar sizni imtihoningizga, IELTS imtihoningizga oz qolgan bo'lsa, shu kitobdan imtihoningizgacha bo'lgan vaqt ichida yechib ko'rishingizni tavsiya etgan bo'lardim. Chunki bu sizga qanaqadir imtihonda tushadigan savollar borasida tushuncha beradi. Siz shuni savollarni yechib ko'rasizda, masalan, shu natijalaringiz chiqadi, yani natijalaringizni ko'rasiz. Siz o'ylaysizda, ha, demak mana shu taraflarimni oshirishim kerak ekan deb o'sha taraflar borasida, masalan, listeningingiz pastroq chiqsa, listening testlarini ko'proq yechib ko'rasiz, ko'proq praktika qilib ko'rasiz imtihoningizga qolgan vaqt ichida. Xo'p, mana shu men tavsiya qilgan ikkita kitob edi. Xo'p, demak, birinchisini siz yangi IELTS ga kirib kelgan paytingizda o'qing, o'rganing va unda siz yaxshi natijalar olishni boshlasangiz, o'zingizda ishonch hosil qildingizmi, keyingi Cambridge IELTS ga o'tsangiz bo'ladi. Va mana shunda menimcha shu ikkita kitobni yaxshilab yechib, o'rganib, xatolaringizni ham tekshirib, tushunib chiqsangiz, IELTS da yaxshigina ball olishingizga katta hissa qo'shadi deb o'ylayman. Xo'p, endi bu kitoblarni qayerdan olsangiz bo'ladi? Shular haqida gaplashaylik. Bu kitoblarni hozir men sizga ikkitasini ham beraman, linkini beraman, silkasini opisaniyada yozib qoldiraman. Birinchi Barron's IELTS ni 4-chi nashrini topdim internetdan va mana shuni silkasini yozib qoldirganman. Telegram kanalimga kirib, qisqacha chat qilib olishingiz mumkin.
ikkinchisi Cambridge IELTS keladigan bo'lsak, bu kitobni oxirgi 15-sini topdim. 2020 yil adashmasam mana shu so'nggisi 15-sini internetda topa olganim shu bo'ldi. Bunga ham silkana bir sanad yozib qoldirganman. Kirib ko'chirib olib foydalanishingiz mumkin. Ya'ni ikkitasini ham o'sha Telegram kanalimda qoldirgan bo'laman. Xo'p, mana do'stlar, mana shu meni shaxsiy tavsiyalarim. Umid qilamanki, bu videodan siz o'zingizga qanchadir foyda, ma'lum darajada bo'lsa ham foydali ma'lumot oldingiz. Keyingi darsliklarda ko'rishguncha salomat bo'ling. Aytgancha, agar sizni savollaringiz bo'lsa, sizni qiziqtirgan ingliz tiliga oid yoki o'sha IELTS-ga oid har xil savollar bo'lsa, kommentariyada albatta yozib qoldirishingiz mumkin. Men ularga javob berishga harakat qilaman.